Dunyodagi eng qiziqarli faktlardan boxabar bo'lishni istaysizmi? Unda biz bilan qoling. Ushbu videomizda siz uchun eng ajoyib va qiziqarli faktlarni to'pladik. Marhamat, ular bilan tanishib chiqing. Saqichning katta bo'lib shishishiga uning tarkibidagi kauchuk javob beradi. Deyarli ruldagi barcha ayol haydovchilar bir o'zlari bo'lgan paytda ham o'zlariga o'zlari gapirar ekanlar. Dunyodagi eng qadimiy shahar Suriya poytaxti Damashq. Ushbu shahar qadimgi Rim shahridan ham ilgari, miloddan avvalgi 753-yilda bunyod bo'lgan. Bugungi kundagi uzoqimizni yengil qiluvchi taksi mashinalari uzoqdan yaxshi ko'rinishi uchun sariq rangga bo'yalgan. Ushbu g'oya birinchi marta 20-asrda vujudga kelgan. Dunyoda dengiz osti sharsharasi ham mavjud. U Lemoren Brabant. Tovuqning ko'p yoki kam tuxum berishi yorug'likka bog'liq. Gavayi alifbosi bor yo'g'i 12 harfdan iborat. DVD diskining ma'lumot yozadigan chizig'i 12 kilometrni tashkil qiladi. Italyanchada deyarli barcha so'zlar unli harflar bilan tugaydi. Yurak urishidagi bir zarbaning kuchi 200 gram yukni 1 metr balandlikka ko'tarishga yetadi. 1950-yillarda dollar ham qadrsizlangan. O'sha paytdagi 1 dollarning qiymati 12 sentga teng bo'lgan. Birinchi marta kichik kosmonavt kosmosga 1957-yilda parvoz qilgan. 1636-yil 28-oktyabr kuni Garvard universitetiga asos solingan. Olimlarning aniqlashicha, chilim sigaretga qaraganda 200 barobar zararliroq ekan. Arthur Conan Doyle'ning mashhur obrazi Sherlock Holmes'ning prototipi aslida muallifning o'zi bo'lganini zamondoshlari ko'p bora ta'kidlagan. Chunki yozuvchi o'z qahramoni kabi sinchkov, topqir va o'tkir zihnli bo'lgan. Ko'p davlat arboblari undan jumboqli masalalarni yechishda yordam so'rashganida, Conan Doyle xuddi Holmes uslubida ularga ko'p bor ko'maklashgan ekan. Agar xitoyliklar bir-birlarining ustiga chiqishsa, unda yerdan oygacha 3 marta borib kelsa bo'lar ekan. Agar ular bir-birlarining qo'llarini ushlab turishsa, yer yuzini 4 marta o'rashga yetadi. Bitta odamning tanasida butun yer yuzidagi odamlardan ham ko'proq tirik organizmlar yashaydi. Quyoshda 1 million kilometrlik yorug'lik bor. 1982-yil Sukol Fulman internetda suhbatlashganida his tuyg'ularini ifodalash uchun emotsiyalarni, ya'ni smayklarni qo'llashni taklif qilgan. Tug'ilajak bolaning yurak urishi homilaning 6-chi haftasida sezila boshlaydi. Vulqonlar suv ostida quruqlikdagiga qaraganda 5 barobar ko'proq otiladi. Qora mamba Afrika kontinentining zaharli iloni. U dunyodagi eng tezkor ilon. Dunyoda 900 millionga yaqin odam o'qish va yozishni bilmaydi. Faqatgina Rossiya davlatidan o'tgan gaz quvurlari ekvatorni 7 marta aylanib chiqishga yetadi. Agar oy bo'lmaganida yerdagi fasllar navbati buzilgan, 1 sutka 8 soatga, 1 yil esa 1000 kundan iborat bo'lgan bo'lar edi. Dunyo bo'yicha eng ko'p sotilgan uyali telefon bu Nokia 1100. U 250 million marta sotilgan. Aslida Saturn sayyorasi juda ham yengil. Uning o'rtacha zichligi suvning zichligidan 2 marta kichikroq. Agar uni suvga tushirib bo'lganda edi, u suvga cho'kmasdan suvning ustida suzib yurgan bo'lar edi. Dinozavrlar paytida yashagan eng katta ilon Titanoboa. Inson bir kunlik vaqtining 10% ni ko'zini yumib ochishga sarflaydi.
Eng sezgir va ta'sirchan barmoq ko'rsatkich barmoq. Lablarini qizil pomadalar bilan bo'yab yuradigan qizlar ko'proq jilmayishadi. Baqalar suv ichishmaydi, ular suvni terlari orqali shimib olishadi. Coca-Cola'ning reklamaga sarflaydigan puli Microsoft va Apple kompaniyalarining birgalikdagi reklama uchun sarflaydigan pulidan ham ko'proq. Dunyodagi eng qimmat ruchka Fulgor Nocturnus Tibalti ruchkasi. U 18 karat oltindan yasalgan va 2197 ta qimmatbaho kichik toshlar bilan bezatilgan va uning narxi esa 9 million dollarga teng ekan. Qish faslida quyosh yerda yozdagiga nisbatan 5 million kilometr yaqinda bo'ladi. Masha va Maymoq multiseriali uning egalariga yiliga 225 ming dollar foyda keltiradi. Havosi eng toza davlat bu Shvetsiyadir. Shvetsiyada bolalarga maktabga borganliklari uchun davlat 187 dollar to'laydi. Avstriyada uyingizda issiq suvni uzib qo'yishsa, siz ishga bormaslikka haqqingiz bor hisoblanar ekan. Dunyodagi eng katta azart o'yinlar markazi Las Vegasda emas, balki Xitoyda joylashgan. Coca-Cola 1886-yil ilk marta sotuvga chiqarilgan va o'sha yil atiga 25 dona mahsulotni sotgan. 20-asr o'rtalarida Samsung kichik savdo kompaniyasi bo'lgan va lag'mon va baliq savdosi bilan shug'ullangan. Bulutlar 500 tonnagacha bo'lishi mumkin. Tinch okeanining shunday nuqtasi borki, u yerdan tunnel qazib yer sharining narigi tomoniga o'tilsa, yana shu okeanga chiqib qoladi. Adolf Gitler o'z askarlariga malla sochli ayollarga uylanishni taqiqlagan. Dunyoga mashhur aktyor va sportchi Bruce Lee Xitoyda emas, 1940-yil 27-noyabrda AQShning San-Fransisko shahrida tug'ilgan. Ninachi bor yo'g'i 24 soat umr ko'radi. Cho'chqalar osmonga qaray olishmaydi. Ko'r sichqon 1 soatda 15 metrlik yo'lak qazishi mumkin. Ko'p kit chiqaradigan tovush uchishga tayyor raketa shovqinidan ham balandroq. Eng qiyin yozuv Xitoy yozuvidir. Unda 50 mingdan ortiq belgi iograflar mavjud. Dunyodagi eng qimmat kitob Leonardo da Vinci'ning kitobi hisoblanadi. Bu oynali harflar yordamida qimmatbaho qog'ozga bitilgan Lester kodeksi va Yerdagi suv va osmon ishlari deb nomlangan asarlar bo'lib, uni Bill Gates 24 million AQSh dollariga sotib olgan. Eng qimmat reklama bu Pepsi kompaniyasiga tegishli. Ushbu kompaniya mahsulotini reklama qilgan pop yulduzi Britney Spearsga 7.53 million AQSh dollari to'lagan. Dunyodagi eng qimmat stadion Paris shahri yaqinida joylashgan Stade de France o'yingohi sanaladi. Ushbu o'yingohni qurilishga 460 million yevro sarf etilgan. Jahondagi eng qimmat savdo rusumi Coca-Cola hisoblanadi. Uning bahosi 68.9 milliard AQSh dollariga teng. Eng qimmat tufli mashhur zargar Stuart Weitzman tomonidan yaratilgan. Mazkur tufli 642 dona yoqut bilan bezatilgan bo'lib, tan narxi 1.6 million yevroni tashkil etgan. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Shuningdek, kanalimizga agar yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarimizgacha xayr.